mı? Nimaydi? Bozor tomon bo'ladi. Assalomu alaykum. Menimcha barchamiz bolaligimizda multfilmlarni sevib tomosha qilganmiz. Nafaqat bolaligimizda yoshimiz ulg'aygan bo'lishiga qaramay, multfilmlarni ko'ruvchilarimiz ko'plab topilsa kerak. Boraylik. Paqqa. Nima uchun? Biron yoqqa. Multfilm ko'rish mobaynida multfilmlar qanday tayyorlanarkina degan savol xayolimizga kelgandir. Unday bo'lsa, bugungi video multfilmlar qanday tayyorlanishi va multfilmlar haqida bo'ladi. Animation, lotincha animer so'zidan kelib chiqqan bo'lib, jonlantirish demakdir. Ilk multfilm 1877-yilda Fransiyada ishlangan. Uning ko'rinishi aylanuvchi barabanga rasmlar ketma-ketlikda yopishtirilgan va harakatlantirilgan. Hozirgi kungacha multfilmlarni tayyorlash usullari va turlari anchagina. Yana ko'pincha multfilmlar qo'lda rasmlar chizib, harakatlantirib ishlanadi. Shuningdek, ba'zi multfilmlar qo'g'irchoqlar yordamida ishlanadi. Ya'ni ularni suratga olib, ularni harakatlantiriladi. Tunda 1 daqiqa multfilm uchun 1000 tagacha suratga olish kerak bo'lishi mumkin. Ertay aytib beraman. Biroz dam olaylik. Hozirgi kunga kelib esa 3D animatsiya multfilmlari butun dunyoni egalladi desak bo'ladi. 3D animatsiya multfilmlar kompyuter yordamida 3D modellarni harakatlantirish va to'xtatib turli effektlar qo'shib tayyorlanadi. Quyidagi multfilmlar 3D multfilmlarga misol bo'la oladi. Wow, that didn't work. Multfilm yaratuvchi mashhur quyidagi kompaniyalarni albatta eshitgan bo'lsangiz kerak. Walt Disney, Pixar, DreamWorks. Filmdagi malikalar personajlari-ku, shu yetmay turgan edi. Ey, bu nima deganing? Voy, kechirasan. Axir men yana shuningdek, Yaponiya animatsiyasi ham butun dunyoda o'z o'rniga ega. Ilk multfilmlar komediya yo'nalishida ishlangan bo'lsa ham, bugungi kunga kelib har yo'nalishda multfilm bor. Bu deyman Bugun kattasi kepchiku, a? O'zbekistondagi ilk multfilm 1965-yilda ishlangan ekan. Hozirgi kunga kelib, yurtimizda ham eng zamonaviy animatsiyalar ishlanmoqda. Bizda hozircha shular. Yeb to'ymas, xasis. Video kommentariyasiga o'zingiz eng yoqtirgan multfilm nomini yozib qoldirishingiz mumkin. Yaxshi yomon gaplarga rozi bo'ling. Roziman, roziman. Buni qo'l tezroq. Dragon Warrior. Bitta video ko'raman deganding. What the? Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.